bismillahi rohmanir rohimalhamduillah aziz <laughs> birodarlar shariat xususiyatlari haqidagi darsligimizni davom ettiramiz bugungi darsimiz to'rtinchi dars shariatni xususiyatlaridan yana biri islom shariati faqatgina pok narsalarni halol qiladi harom bo'lgan inson jirkanadigan iflos narsalarni shariat harom qiladi Alloh subhanahu va taolo o'zining payg'ambari muhammad sollallohu alayhi va sallamni sifatlab aytadiki oyat karimada oyati kalimada u payg'ambar ularga pokiza narsalarni halol qilib beradi va ularga nopok va iflos narsalarni harom qiladi dedi alloh taolo shariatda halolni bobi keng ya'ni halolni bobi keng degani shariatda alloh subhanahu va taolo halol bo'lgan narsalarni juda ham ko'p va keng qilib qo'ygan masalan ovqatlardagi asl narsa bu halollik illo alloh subhanahu va taolo harom qilgan narsa bo'ladigan bo'lsa va insonni nafsi tortmaydigan inson jirkanadigan iflos narsalar bo'ladigan bo'lsagina mana bu narsa harom hisoblanadi haromni shariatda tarifi shuki olloh harom qilgan narsalar va mustaqdorat deyiladi ya'ni inson jirkanadigan iflos bo'lgan narsalarni alloh subhanahu va taolo harom qildi va insonga zarari tegadigan narsalarni ham alloh taolo harom qildi va ba'zi ulamolar aytadiki insonga foydasidan ko'ra zarari ko'proq bo'ladigan bo'lsa ana yani shu narsa ham harom deydi demak harom olloh harom qilgan narsalar va iflos nopok narsalar va insonga zarari tegishligi bo'lgan narsalar yoki foydasidan ko'ra zarari ko'proq bo'lgan narsalarni alloh subhanahu va taolo harom qildi bundan boshqa narsalarni alloh subhanahu va taolo halol qildi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri islom shariati insonni ma'naviy poklikka chaqiradi alloh subhanahu va taolo oyit karimada marhamat qilib aytadikiu shunday zotki savodsiz bo'lgan ummiylar ichidan o'zlaridan payg'ambar yubordi ularga ollohning oyatlarini tilovat qilib berar edi va ularni poklaredi va ularga kitobni va hikmatni ta'lim ta berardi deydi alloh taolo ularni poklar edi deyapti ya'ni islom ta'limotini vazifalaridan biri shuki insoniyatni poklashlik insoniyatni ham jismoniy badaniy holatda poklashlik bu hozir to'xtalib o'tamiz bu borada ya'ni bu ham islom shariatini xususiyatlaridan biri hisoblanadi eng birinchi o'rinda esa insonni nafsini poklashlik ma'naviyatini poklashlik mana islom buyurgan ibodatlarni eng buyuki bo'lgan namoz ibodati haqida alloh subhanava taolo kalimada aytadikinamoz faxsh va munkar ishlardan qaytaradi ya'ni kishi namozni ado qilar ekan bu nafsi poklanadi kishini nafsi faxshga chaqirmaydi va munkar ishlardan kishini nafsi modomiki namozni ado qilar ekan munkar ishlardan qaytaradi va namozni ado qilar ekan kishi xotirjamlikni topadi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Bilal roziyallohu anhu anhuga aytardilarki ey Bilal, namozga ozon ayting iqomat ayting bizni qalbimizni rohatlantiring deyardilar sollallohu alayhi vasallam. ya'ni islomdagi qaysi bir ibodatga nazar soladigan bo'lsak ana shu ibodatda kishini nafsini poklashlik borligini topamiz masalan zakotni olib qaraylik zakot bu poklik bu ham kishini molini poklanishligi va o'zini esa baxillikdan nafsini poklashlik yoki bo'lmasam ro'zaga nazar soladigan bo'lsak ro'za ham kishini nafsini poklaydi faqirlarni eslatadi och qolgan odamlarni eslatadi ro'za ibodati va kishida olloh ko'rib turibdi degan tuyg'uni taqvo tuyg'usini kishida paydo qiladi yoki bo'lmasa mana hajga nazar solaylik hajda insonlar qanaqa tabaqalardan bo'lishligidan qat'iy nazar boy bo'ladimi kambag'al bo'ladimi hammasini alloh olloh va taolo bir xil hay'atda qilib qo'yadi hammasi ihlom kiygan holatda bo'ladiki hammasi alloh taoloni huzurida bir xil holatda turadi mana bu o'rinda tovoziylikni ta'lim beradi haj ibodati bu bilan kishini nafsi poklanadi yoki jihodga nazar soladigan bo'lsak jihodda ham insonni nafsini poklashlik bor shayton jihoddan to'sayotgan paytda nima deydi hadisda keladikiu nafsi jihodi va mol jihodi deb turib insonni jihoddan to'smoqchi bo'ladi alloh subhana va taolo bejizga oyat karimada sizlarga jang qilishlik farz qilindi u sizlarga yoqmaydi dedi nimaga yoqmaydi insonni nafsiga yoqmaydi chunki jihodda inson nafsiga yoqmaydigan narsalar bor endi In, inson o'zini nafsiga yoqmaydigan narsalarni qilishligi bilan albatta nafsini bo'yin sindiradi va nafsini poklaydi demak birodarlar shariat ta'limotlarini barchasi kishini ma'naviy jihatdan poklikka chaqiradi va ma'naviy jihatdan kishini nafsini tozalaydi poklaydi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri badaniy poklikka chaqirishligi masalan shariat joriy qilgan hukmlardan biri juma kuni yuvinishlik sunnati muakkada hisoblanadi ba'zi ulamolar juma kuni yuvinishlikni vojib degan junub bo'lgandan keyin yuvnishlik esa vojib istinjo qilishlik najosatdan -na o'zini poklashligi va sunau fitra deyiladi fitrat sunnatlari deyiladi kishi tirnog'ini olishligi bo'lsin qo'ltig'ini tozalashligi bo'lsin harom tuklardan tozalanishligi bo'lsin va yana shu fitra sunnatlari kirib ketadi soqol qo'yishlik soqol qo'yishlik fitrat sunnatlaridan ko'pchilik o'ylaydiki soqol qo'yishlik oddiy bir sunnat deb soqol qo'yishlik ham sunnat ba'zi ulamolar vojib deydi ham fitrat sunnatlaridan hisoblanadi ya'ni soqolni qirib bo'lmaydi soqolni qirib bo'lmaydi soqolni qirishlik harom hisoblanadi yoki misvak ishlatishlik ya'ni tishni toza tutishlik burunni chayqashlik og'izni chayqashlik mana bular hammasi fitrat sunnatlariga kiradi bundan boshqa yana fitrat sunnatlari bor men qisqacha ba'zilariga to'xtalib o'tdim demak islom shariatini xususiyatlaridan biri poklikka ham ma'naviy poklikka ham badaniy poklikka chaqirishlik ekan yana islom shariatini xususiyatlaridan biri islom shariatidagi yengillik va mashaqqatni ko'tarilishligi alloh subhanahu va taolo bandalariga toqat qilolmaydigan narsani alloh taolo buyurmaydi alloh subhanahu va taolo aytadiki la yukallifullohu nafsan illa kalimada alloh bir bandaga o'zini toqatidan ortiqcha narsani mukallaf qilmaydi yuklamaydi deydi boshqa oyat karimada esa yuridullohu bikumul yusura, yuridu bikumul va la yuridu es alloh sizlarga yengillikni iroda qiladi olloh sizlarga og'irlikni iroda qilmaydi deydi alloh taolo ya'ni shariatda bitta qoida borki har qachon inson qiyinchilik bir holatiga tushib qoladigan bo'lsa shariatni hukmlari yengillashtiriladi masalan kishi turib namoz o'qiy olmayapti o'tirib namoz o'qishlikka ruxsat beriladi o'tirib namoz o'qiyolmayotgan bo'lsa yonboshlab o'qishlikka ruxsat beriladi yonboshlamayotgan bo'lsa yon cho'zilib oyog'ini cho'zib o'qishlikka ruxsat beriladi shariatdagi muhim qoidalardan biri shuki agar bir ish tor keladigan bo'lsa kengayib ketadi ya'ni qaysiki bir ibodatni bajarishlikda bir qiyinchilik bo'ladigan bo'lsa albatta shariat ruxsati bo'ladi shariatni yengilligi bo'ladi hamma ibodatlar jumladan jihot ibodati ham kishini qudratiga kishini toqatiga bog'liq agar kishi toqat qilolmaydigan bo'lsa albatta uzr qilinadi hatto jihotda ham lekin namozda uzr qilinmaydi nimaga chunki hatto ishora bilan bo'ladigan bo'lsa ham kishi namozini ado qilishlik kerak yoki masalan hajni olib qaraylik hajga borishlikka toqat qilmaydigan bo'lsa haj unga farz emas yoki ro'zani olib qaraylik ro'za tutishlikka toqati yetmasa kuchi yetmaydigan bo'lsa har bir kuniga bir miskinni to'ydiradi fidyasini beradi bo'ldi ya'ni uni zimmasiga ro'za tutishlik vazifasi yuklatilinmaydi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib aytadilarki agar men sizlarni biror bir ishga buyuradigan bo'lsam ana anavu ishni urbinglar yetgancha qilinglar deydi agar qodir bo'lmaydigan bo'lsa shariat yelkasiga yuklamaydi mana bu ham ya'ni shariatni yengilligi mashaqqatni ko'tarilishib ketishligi bu shariatni xususiyatlaridan yani biri hisoblanadi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri shariatni bag'ri kengligi ya'ni shariatni bag'ri kengligi degani ya'ni muomalada bag'ri kenglik bo'lishlik va yumshoq bo'lishlik yengil bo'lishlik masalan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki alloh taolo shunday bir kishini rahm qildiki ana u kishi agar sotsa ham bag'ri keng bo'ladi sotib olsa ham bag'ri keng bo'ladi qarzini talab qilsa ham bag'ri keng bo'ladi dedilar ya'ni bag'ri keng deganda de, ya'ni qo'pol bo'lmaydi qarzini talab qilayotgan paytda ham shiddat bilan talab qilmaydi balki yumshoqlik bilan talab qiladi mana shu narsa alloh subhanahu va taolo uchun eng suyukli bo'lgan narsalardan hisoblanadi ya'ni kishini bag'ri keng bo'lishligi shiddatli bo'lmasligi o'zini mo'min musulmon birodarlariga ayg'ambar sallallohu alayhi samha." aytadilarolloh taolo uchun eng suyukli bo'lgan din hanif bo'lgan bag'ri keng bo'lgan dindir dedilar nabiy sallallohu alayhi vassallam ya'ni islomni bag'ri kengligiga qisqacha nazar soladigan bo'lsak mana alloh subhanahu ,まあ, va taolo ota onaga yaxshilik qilishlikka buyurdi mana bu narsa islomni bag'ri kengligidan qo'shniga yaxshilik qilishlikka buyurdi va umumiy musulmonlarga alloh taolo yaxshilik qilishlikka buyurdi allo subhana taolo karimada aytadikiinsonlarga yaxshi gap gapiringlar dedi yaxshi narsani aytinglar dedi ya'ni kishi mo'min musulmon birodarlariga nisbatan shiddatli bo'lmaydi balki shiddatini kofirlarga va din dushmanlariga qaratadi alloh subhanava taolo mo'minlarni sifatlagandamo'minlarga hokisor kofirlarga qattiqqo'l deydi demak islom shariatini xususiyatlaridan biri shu ekanki kishini o'zini mo'min musulmon birodarlariga kham qavmi qarindoshlariga yaqinlariga bag'ri keng bo'lib yumshoq muomala yengil muomalada bo'lishligi islomni xususiyatlaridan biri ekan yana islom shariatini xususiyatlaridan biri har bir ishda go'zal holatda va puxta va yaxshi holatda bajarishlikka ta'lib qilishligi mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki agar o'ldirsanglar chiroyli o'ldiringlar agar o'ldirsanglar chiroyli o'ldiringlar va agar so'ysanglar chiroyli so'yinglar deydi ya'ni hayvonni so'yyapsiz hatto shu so'yishlik bo'lgan ishni ham payg'ambar alayhissalom chiroyli qilishlikka go'zal holatda qilishlikka buyuryaptisizlardan biringlar so'yar ekan pichog'ini o'tkirlab olsin deydi har bitta ishni go'zal qilishlikka va puxta qilishlikka buyuradi va hatto yana islomni go'zalliklaridan biriki hayvonlarga ham yaxshilik qilishlikka buyuradi hadisda keladiki bir ayol bir mushuk tufaylik do'zaxga kirdi qamab qo'ydida unga ovqat ham bermadi va o'zini ovqatini topib yeyishlikka ham yo'l qo'ymadi mana shu hayvonga bir yaxshilik qilmaganligi uchun do'zaxga kirib ketdi masalan hatto payg'ambar alayhissalom hayvonni yuziga urishlikdan qaytargan sigir bo'ladimi qo'y bo'ladimi yuziga urib bo'lmaydi hayvon mana shu islomni go'zalligidan emasmi albatta islomni go'zalligidan demak islom shariatini xususiyatlaridan biri har bir ishni işte qilishlik va go'zal qilishlikka buyuradi mana shu birodarlar islom shariatini xususiyatlaridan ayrimlari edi inshaalloh keyingi darsimizda yana qolganlariga gel. to'xtalib o'tamiz alloh subhana va taolo ushbu bo'layotgan darslarni davomli qilgan bo'lsin barchalarimiz uchun manfaatli qilgan bo'lsin davana robbil alamin